Ha, og'zingni ocha olding? Ha. Tilingizdagi ishni tashlavorsin. Sezdim-da. Yomon oyoqlar yuraveryapti. Yomon xumor tutyapti-yu, dadam ham havasni keltirib chekyapti-da. Dada, mana shunday ko'chaga chiqib kelay bitta. Ey, nima qilasan bemahal ko'chada o'tir shu yerda. Bir ota bola gaplashaylik-chi. Deb tana bo'shashib ketyaptim, dada. Ko'zlaringizni qorachiq tepaga chiqib ketib qolay deyaptim. Kayf qilyapsiz. Gapirma. Va sen qayerdan bilasan? Men o'qiganman kitobda. Qaysi kitobda yozgan ekan nos haqida? Botanikada yozgan u. Zamburug' bakteriyalar bo'limi. Ama qara, cheksang tilingni sug'urib olaman bola. Yo. Ha, unaqa qo'shnimiz Jabbor Xonsaroy bahor loyihasida uy olibdi. Sen gapirib eshitasan? Ha, eshitib o'tiribman. Nima dedim? Chingizxon bahorda. Ya qanaqa Chingizxon Xonsaroy bahor loyihasi deyapman. Yaxshi. Barmoqlarni bo'shashtirib yubording bu. Bashitlar. Nima qilyapsan? Dardingizni his qiling. Sen bola cho'chib ko'zingni ham deb qorachiqlar kattalashib ketyapsan, shundaymi? Qornim och. Yashil mahsulot iste'mol qilsam, sal o'zimga kelib qolardim-da. Bor, xolodilnikda yashil olma bor, ye. Mosh yeysanmigina? Dada, man ko'chaga chiqib kelay. Ha, chiqmaysan, o'tir. Dada, man yomon sizga havas qilaman. Sizga o'xshab yurgim keladi mana ko'chada. Bitta og'zimga tupurib qo'yasizmi? Yo'q, e. Bo'ldi, yomon tupuraman lekin. Nosimni tupurib kelay hozir. Yo'q, dada, nos bilan tupursangiz zo'r dada.